Assalomu alaykum, kanalimizning aziz muxlislari. Kartoshka shifo. Yuzdagi chandiqlar va dog'larni ketkizishda kartoshkadan foydalanish mumkin. Buning uchun yangi chiqqan kartoshka po'stidan tozalanadi. So'ng qirg'ichdan chiqariladi. Olingan massa toza tokaga yoyiladi va yuzning kuygan joyiga qo'yiladi. Kompress iliq bo'lishi kerak. Ushbu muolaja kun davomida 2-3 mahal bajariladi. Har gal kompress yangidan tayyorlanishi lozim. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.